Minecraft, lekin bu mega bloklarda yashab qolishimiz kerak. Hammaga salom, sizlar bilan Voxel. Bugungi videoda mana previewdan bilinib turibdi va men ham boshida aytdim, survivalni boshlaymiz. Hop, biz ham birinchi qiladigan ishimiz mana buni buzib olamiz, ichida nima beradi, nima ichida. Ayyo, bizga yaxshi narsalar berdi. You, what the fuck? Nima bu? Shu ekan bular. Horror nimalarmi deb o'ylabman. Hozir horror o'ynadimda. Tovuq, xayrlash, oxirgi so'zingni ham aytishga ulgurmaysan. What the fuck? Tepada fantom. Bu oningni. Qoch. Menga qo'y kerak va zombilar qayerdan spawn bo'ldi? What the fuck? Well, what? Qochib olay. What? Onangni shekka ham tushlaringni. What the hell, bro? O'lib ket, o'lib ket, tegma menga, o'lib ket, o'lib ket, o'lib ket, o'lib ket, o'lib ket, o'lib ket, tegma menga, o'lib. Vo, sheydirdi. What the fuck? Bular qayerdan kelyapti? What the fuck? Qanday go'zal bu olam deb turgan joyimda ko'ttiga tiqadigan mana shunaqa o'rtoqlarim bor deb o'ylayman. Ular o'rtoqlar, i jo'ja tirik ekan, what the fuck? Oxirgi so'zingni ham aytishga ulgurmaysan. What the fuck? Yo sen yoki men. Ha, siqirti. What the bo'lmaydi bet. Yaxshi, yaxshi. Joyiga bitta anaqa ashlalardan qo'yib yuborardimu? Suvmi bu? Suv, suv ekan, ha, yaxshi, yaxshi. Biz o'sha keyingi orolga boramiz. Mana, bizani mana bu yerdagi orolimizdan suvni quyib yuboribman, mayli, mayli. What the fuck? Mana shu keldik. Yaxshi, endi bu yerdan aylanib chiqamiz. Bu yer qanaqa orol bu? Chupa-chups orolimi bu? Bilmayman. Keyin buni orolga boraman. Endmi bu? Mayli, mayli, mayli. Krepling yangi mehmonlari. Stop, stop, stop. Jigarlar, videoni shu joyida stop. Haligacha videomga like bosib, kanalga obuna bo'lmagan bo'lsanglar, давайте, давайте jigarlar, bitta like bosib, bitta obunani bosib qo'yinglar. Biza tezroq хотя бы 1000 ta bo'lishimiz kerak, jigarlar. Oxirgi so'zingni ham aytishga ulgurmaysan desam, o'rtoqlari bilan kelyapti. Kim ko'rgan bo'lsa, mana shu cringe portlab, what the fuck? Mana men endi men bu orolda bu yerda Qo'ziqon oroli. Bu nima? Ender Pearl bu yerda demak, nimasi bor? Bu yerda ovqat bor ekan. Tfu. He he he. Tepasiga chiqamiz, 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 chiqamiz. E, what the fuck, tushib ketdik. Ye? Menga kerakli narsalari. E? Shuni men olishim kerak? Ha, oldim. Bu kerak, bu nimaga desanglar, men baqa Joha yoki Yusuf bilan kelsam, menga kerak bo'lib qoladi bular. Joha, Yusuflarga tushundinglar degan umiddaman. Va keyingi orol va mana shu, bu suvmi? Bu nima bu? Voy, jalod. Suvni bilmay qolibman. Shader вообще suvgacha o'zgartirib tashladi. Bu kakao daraxtlarim. Bu what the hell? Mana shu gacha sakralmaymanmi? Sakralmayman, sakralaman mana shu gacha. Mana bu gacha. Oh, deyapman. What oningni? What the fuck? Ah! Va bizani keyingi orolimiz mana Yangi yil oroli deb, qana Yangi yil oroli? Uy olmos. Lekin bizga kerak emas hozir. Muz, muz. Almazlar bor ekan. Tepasiga chiqamiz va bo'ldi, просто tepasiga chiqamiz, bo'ldi nima? Bo'ldi, baqa ham keldi, bag'da what the fuck, bu nima qilyapti? Bro, nima qilyapsiz bu yerda? Ishlaringizga oyog'im. Bu yerda bo'ldi, biz what the fuck, uy bor ekan. E, bitta zina ham qo'yib qo'yishmabdi. Kambag'al ekan bu yerdagilar bor, bitta zinaga. Qanaqa chest bu? Damlamalar bor ekan bu yerdagilar, sehrgar ekan. What the hell? Ya bular kambag'al ekan, haqiqatdan men kirganimga arzimadi. Ketamiz. Tarzan bo'lamiz. Vo, junglilar sari Voxel Tarzan. What the fuck? U tip wow. Wow, bro. E, bo'ldi jonimiz. E, yaxshi, yaxshi. Ikkita jon bilan necha, necha, necha. Biza Tarzan bo'lmaymiz ekan. Ha, bu yerda spawn bor ekan. Nimani spawn bu? Ha, nima? Anu ведьма. Anu oti nima edi? Yalmog'iz kampirlarmi? Jodugarlar. Biza ketishimiz kerak bu yerdan. Anu uy o'shaning uchun ekanda, o'zi. Voy, vo, pastga tushsa bo'lar ekan, ketdik, pastga tushamiz сразу. Ikkita jon bilan. E? E? Yaxshi, yaxshi. Bu yerda jonimiz kam. Wow! Jonim kamligida qo'yib chiqaman. Jonim kamligida. Men videoni boshida aytganimda endga keldik. Mana nima bular? E, parazitlar. Tiysin ularkina. Ha, bo'ldi, просто nima ekan, bo'ldi. Necha, necha. Endermenlar ko'ziga qarasak, momamiznikini ko'ramiz. E, men ularni yo'qotib yo'dim, menga kerak ular. Joha bilan Yusuf kelsa ishlataman. O ender chestlar. Hech nimasi yo'q ender chestlar. Yo'q, bu yerda birga biri Joha bilan yerda gaplashib o'tirsa bo'ladi, Yusuf bilan bunday o'tirib turib. Joha, gapir, bo'l. Qanaqa gaping bor? Ha, yaxshi. Bu, короче, Johani gapi Voxel YouTube kanaliga obuna bo'linglar ekan. Boshqa nima derdi? O'zini ham kanaliga obuna bo'linglar deb. Joha shuni biladi xolos u. Admetda chestlarda hech nima yo'q, ketamiz. Ha, Johani kanalida ketib turardim. Joha bu yerda 100 ta o'zi o'tiramiz, 100 ta tashlab o'tib ketamiz. Gapimni gapirib olay oldin mana shu o'zida. Johani kanali Case kanal, CS:GO, Counter Strike 2 deydimi? Короче, shunaqangi gaplar. Joha shundan har kuni stream qiladi, uni kirib turib подписка qilib yuboringlar. Yusufga kelsak, Yusufni kanali yo'q. Yusuf просто mani videolarimni chiqib beradi men uchun. Bo'ldi, uni YouTube kanali yo'q. Bo'ldi, pastga tushamiz, bo'ldi. Bu yerda what the hell? Why? He, chiqib ko'rchi, momangni ko'rsataman desang. Voy, vo, nimalar bor ekan? Necha. O'sha qayerda portlatadi? NT portlatamiz, NT yo'q qilamiz. Oldin buni chestlarni ochib ko'raychi, nimalar bor ekan. Buzib tashlayman mana shu yerda. Mendan keyingi johalar topolmaydi. Shu xolos bilan mayli. TNTlar portlatamiz shader bilan. Boshlanishiga 10 ta portlatamiz. Ta Minecraftni otib yubormasin. Bir, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 12 ta. Mayli, 12 ta, 12 ta portlatib yuboramiz mana shader bilan. Mana portlatdik, mana shader ham такой shaderda, bunga qarash kerakmi uning? Yaxshi. What the fuck? Oyda qaranglar. Xuddi nimaga o'xshaydi, ana nima edi? Taxt muhridagi 3D anime bor-ku. O'shandagi sal nima edi? Purple rang. Keyram purple rang edi-yu. Endi mana shu yerda what the fuck nima bu? Yaxshi, zombilar qo'yib ketishibdi. He, mana shu portlatamiz. Endi 50 ta TNT portlatamiz. A few moments laterdan keyin mana biz mana shu yerda mana shuncha TNTni portlatamiz. Bilmayman qanchaligini. 1 2 tani shaderda portlatamiz. Yaxshi, hech nima qilmayapti. Yaxshi, unchalik nima qilmadi. Shaderda TNT. Endi oddiy TNTlar portlatdi. Endi vashta 1000 ta TNT portlatamiz. Men katta ishni bilmayman, shunchani. Mana shu shaderda nima TNT portlatamiz, mana 1 2 3. Tushib ketdi. Boshqatdan portlatamiz. Yaxshi, Minecraft. What the fuck? Sal qotdi. Ham mayli. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr.